Diqqat, O'zgidromet O'zbekistonda dam olish kunlari kutilayotgan ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Dam olish kunlari O'zbekistonga salqin ob-havo kelib, yomg'ir yog'adi. Videoni o'tkazib yubormasdan barcha o'zbekistonliklar ko'rsin. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, O'zgidromet ma'lumotlariga ko'ra, dam olish kunlari O'zbekiston hududiga Volga bo'yi hududlaridan nisbatan salqin va nam havo kirib kelishi kutilmoqda. Shuningdek, 13-iyul shanba kuni kechasi va ertalab Toshkent viloyati va Farg'ona vodiysi viloyatlarining ba'zi joylarida biroz yomg'ir yog'ishi mumkin. 14-iyul yakshanba kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm, Toshkent, Sirdaryo viloyatlari va Farg'ona vodiysi viloyatlarida qisqa muddatli yomg'ir yog'ishi va momaqaldiroq bo'lishi kutilmoqda. Shuningdek, ayrim tog'oldi va tog'li hududlarda qisqa muddatli yomg'ir yog'adi va momaqaldiroq bo'ladi. Respublikaning qolgan hududlarida dam olish kunlari yog'ingarchilik kutilmaydi. Havo harorati shanba va yakshanba kunlari 35-30 daraja, janubda 36-39 darajagacha pastlaydi.